O'zbekiston Respublikasining Konstitutsiya to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonun loyihasi bo'yicha joriy yilning 30-aprel kuni o'tkaziladigan umumxalq referendumiga Surxondaryo viloyatida muddatidan oldin ovoz berish davom etmoqda. O'zbekiston Respublikasi referendum to'g'risidagi qonunda referendum kuni ma'lum sabablarga ko'ra yashash joyida bo'lish imkoniyatiga ega bo'lmagan ovoz beruvchining muddatidan oldin ovoz berishi belgilab qo'yilgan. Shunga asosan Markaziy saylov komissiyasining qarori bilan mamlakatimizda 19-apreldan muddatidan oldin ovoz berish boshlandi. Ma'lumot uchun viloyatda 860 ta referendum o'tkazuvchi uchastka faoliyat yuritmoqda. Ularning barchasida referendumga muddatidan oldin ovoz berish uchun zarur shart-sharoit yaratildi. Turli sabablarga ko'ra umumxalq referendum kuni yashash hududidan olisda bo'lgan yurtdoshlarimizni o'z huquqidan foydalanib, dam olish va bayram kunlari ham soat 12:00 dan soat 16:00 ga qadar ro'yxatga olingan referendum uchastkasida borgan holda muddatidan oldin xohish irodasini erkin ifoda etmoqda. Mahallamızdan 260 sonli referendum uchastkamizga 2635 nafar fuqarolar ovoz berishga tayyor turibdilar. Biz mana shu joriy yilning 30-aprel kuni bo'lib o'tadigan referendumni yuqori saviyada o'tkazishga tayyormiz, chunki bu referendum deganimiz bizning asosiy hayotimiz. Referendumga ovoz berish esa o'zimizga, farzandlarimizga, kelajagimizga zamin yaratamiz degan maqsadda biz ham mana shu yerga faol ishtirok etib kelamiz. Markaziy saylov komissiyasi qaroriga muvofiq referendum o'tkazuvchi uchastkalar muddatidan oldin ovoz berish 26-aprel kuni yakunlanadi.